دیده چرم دیده چرم دیده چرم. Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar, qadrli teletomoshabinlar. Didor shirin dasturi yana Fayzli xonadoningiz mehmoni. Bugungi ko'rsatuvimiz 8-dekabr, O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi qabul qilingan kunga bag'ishlanadi. Yurtimizning rivojlanishida, xalqimizning farovonligida, qonunlarimizning ustuvor bo'lishida aynan bosh qomusimizning o'rni beqiyos. Bugun ham ushbu mavzuda dilkash suhbatlar qurish maqsadida jamiyatimizning eng faol insonlarni davramizga taklif etganmiz. Umid qilamizki, biz bilan o'tadigan vaqtingiz besamar ketmaydi. Eslatib o'taman, ko'rsatuvimizni poytaxtimizdagi muhtasham Ofarin tantanalar saroyidan olib boryapmiz. Aziz yurtdoshlar, barchangizga yaxshi kayfiyat tilab, asl didor shiringa taklif etamiz. Agar bola bo'lsang bag'rimga bosib, yelkamda ko'tarib yurarman xalqim. Agar ota bo'lsang senga munosib, tayanch asob bo'lib turarman xalqim. Dunyoda ko'p erur shahri azimlar, muhtasham qasrlar, oliy bazmlar, kurashgan chog'da ham izoz ta'zimlar, davrimni sen bilan turarman xalqim. Kurashgan chog'da ham izoz ta'zimlar, davrimni sen bilan turarman xalqim. Manfaatlarining himoyachisi, bir maqsad yo'lida ishonch bilan birlashgan qalblarning huquqiy kafolatidir. Jins, irq, yosh, hattoki mavqe tanlamaydi uning nigohi. Yosh kattadir yoki kichik, ammo huquqlar hamisha tengdir. Unda oila ulug' va muqaddasdir.
insonlarga baxt, tinchlik, farovon hayot bera olganidadir. Birgina o'zi jajji barmoqlardan tortib kattalarigacha birlashtirilganidadir. Tengligimizning huquqiy asosi, millatning azaliy va abadiy baxtidir u. Konstitutsiya vatanimning urib turgan yuragidir. Odatda har bir davlat o'zining konstitutsiyasiga va shu asosda konstitutsiyaviy tuzumiga ega bo'ladi. Konstitutsiyada davlatning kelajagi, urf-odatlari, yashash tarzi o'z aksini topadi. Bugun davramizda aynan mana shu bosh qomusimiz haqida suhbatlashish maqsadidan ushbu soha vakillarini taklif etganmiz. Avvalambor xush kelibsiz. Bayram muborak bo'lsin. Mana bosh qomusimizning qabul qilinganiga ham 26 yil bo'ldi. Endi suhbatimiz avvalida kelinglar, konstitutsiyaning hayotimizdagi o'rni, ahamiyati va o'ziga xosliklari haqida to'xtalib o'tsak. O'zbekiston mustaqillikni qo'lga kiritganida va bugungi kunga qadar ko'plab bayramlar nishonlanadi. Navro'z, hayit ayyomlari, o'qituvchilar bayrami. Lekin ularni ichida ikkita bayram borki, bu O'zbekistonni qanday davlat ekanligini ko'rsatadigan bayramlardir. Bu birinchisi albatta mustaqillik bayrami bo'lsa, ikkinchisi bu O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi kunidir. Chunki aynan konstitutsiya qabul qilingan kun uning qanday davlat ekanligini ko'rsatuvchi bayramlardan hisoblanadi. Va shu bilan birga konstitutsiyaning o'sha tuzilishi, mazmuni, uni avvalgi o'sha konstitutsiyalardan farqli ravishda mustaqil O'zbekiston konstitutsiyasida asosiy g'oya bu shaxs huquqi ekanligi, shaxsning huquqlari, uning jamiyatdagi o'rni, egallagan pozitsiyasidan kelib chiqib, mana shu huquqlarni aks ettirishida konstitutsiyaning o'rni juda ham beqiyos. Agar tarixga qaraydigan bo'lsak, buyuk bobomiz Sohibqiron Amir Temur davlatida ham Temur tuzuklari bo'lgan. Temur tuzuklari o'sha davlatchilikni belgilagan hujjat hisoblangan. O'sha davrdagi Osiyo qit'asi, xususan Markaziy Osiyo davlatlari uchun bu juda ham katta rol o'ynagan hujjat bo'lgan va bugungi konstitutsiyamiz ham O'zbekistonning davlatning qanday davlat ekaniyu, undagi yashaydigan millatlar qanday ekanligini, ularning huquqlari qanchalik ta'minlanganligini ko'rsatuvchi hujjatdir. Konstitutsiyamiz juda ham xalqchil hujjat. Birinchidan o'qiganda juda ham tushunarli va tek zamirida o'sha konstitutsiya 2 yil davomida loyiha paytida ishlanayotgan davrida 2 marotaba umumxalq muhokamasiga chiqarilgani, xalqning muhokamasidan, chig'irig'idan o'tgani, konstitutsiyada tariximiz, millatimiz, bu yerdagi yashaydigan turli millatlarning huquqlari, ularning barcha orzu istaklari namoyon bo'lganligini har bir moddasida ko'rish mumkin. Urush kabi bir jaholatli illatlardan himoya qilish maqsadida mana shu Umumjahon deklaratsiyasi qabul qilingan va konstitutsiyamiz ishlanayotgan paytda ham uning normalari, moddalari, uning mazmuni inson huquqlari Umumjahon deklaratsiyasiga muvofiq qilib ishlangan. Mazmuni juda ham hamohang. Mana bugungi kunda inson huquqlari Umumjahon deklaratsiyasining 70 yilligi O'zbekistonda keng nishonlanmoqda va bu O'zbekistonni o'sha demokratik huquqiy davlat ekanligini, bu yerdagi yashaydigan millatlar tili, dini, irqi, millati, ijtimoiy kelib chiqishi, jamiyatdagi egallagan o'rnidan qat'iy nazar teng ekanligini aynan kafolatini yaratgan hujjat bu konstitutsiya hisoblanadi. Yana bir tomoni bor, mana shu yuqorida aytib o'tgan normalarimiz bu 18-chi moddada belgilangan. Lekin yana bir moddasi borki, bu 46-chi modda xotin-qizlar va erkaklar teng huquqlidirlar deyilgan. Konstitutsiyadagi bu normaning aks etishi shundaki, bunda o'sha ayollar ilm olishga, o'z o'rinlarini egallash jamiyatda o'sha o'zlari istagan kasb bilan shug'ullanishlariga imkon yaratishda va kafolatlashga qaratilgan normadir. Va shu bilan konstitutsiya bugungi kunda voyaga yetmaganlarning ham, ayollar va erkaklarning ham, ota-onalarimizning ham, qariyalarimizning ham, yolg'izlarning ham, hammalarni huquqlarini ta'minlashga qaratilgan normalar bilan juda ham qadrlidir. Dilashim
Nilvaropa albatta har bir davlatning konstitutsiyasi o'ziga xos bo'ladi. A bizning konstitutsiyamiz esa nimalar bilan boshqa davlatlarning konstitutsiyalaridan farq qiladi? Boshqa davlatlardan farqliroq bizning konstitutsiyamizda o'zimizning urf-odatlarimiz, milliy an'analarimiz, qadriyatlarimizni ham aks ettirishida ko'rishimiz mumkin. Masalan, o'sha oila munosabatlariga bag'ishlangan konstitutsiyamizda alohida bobning mavjudligi. To'g'ri, boshqa konstitutsiyalarda ham oila munosabatlariga to'xtalib o'tilgan, lekin naqa alohida bob berib, har birta bobda o'sha yoshlarni oila qurishdan tortib, o'sha farzand ko'rish, ota-ona bilan farzandlar o'rtasidagi huquq va burchlarni mavjudligi, hattoki o'sha qariyalarimizga ham bo'lgan hurmat e'tiborni biz shu bobda o'z aksini topgan desa bo'ladi va albatta bu o'sha bizni milliy qadriyatlarimiz, an'analarimizni, urf-odatlarimizni, oilaning muqaddasligini va doimo oila o'sha davlat jamiyatda e'tibor detalligida ko'rishimiz mumkin. Rahmat. Avvalambor konstitutsiya deganimizda biz millatni millat, davlatni davlat sifatida namoyon etadigan huquqiy hujjatni tushunishimiz kerak. O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyasida esa birinchi navbatda insonparvar demokratik davlat barpo etishni, erkin bozor munosabatlarini shakllantirishni, shuningdek inson huquqlari va manfaatlarini o'zida mujassamlashtirgan fuqarolik jamiyatini rivojlantirishni o'zida jamiyatimizda, jamiyatimiz hayotida o'rin egallagan huquqiy hujjat hisoblanadi. Mana mamlakatimizda demokratik yangilanishlarda albatta, o'sha 1992 yil 8-dekabrda qabul qilingan konstitutsiyamiz albatta bu mustahkam poydevor bo'lib hisoblanib, bugungi kunda o'sha demokratik jarayonlarni amalga oshirishda, mamlakatimizda qabul qilinayotgan qonunlarni har tomonlama to'la-to'kis qabul qilinishda dasturul amal bo'lib xizmat qilmoqda deb aytishimiz mumkin. Biz bugungi kunda konstitutsiyamizning o'sha har bir moddasida bu inson manfaatlari yotganini ko'rishimiz mumkin albatta. Mana yoshlarimizni ta'lim olishi bu konstitutsiyamizning o'sha 41-chi moddasida, xalqimizning malakali va sifatli tibbiy yordam olishlari esa konstitutsiyamizning 40-chi moddasida, oilani jamiyatdagi o'rni to'g'risida alohida bir bob va bu boblarda bir qator moddalarni o'z ichiga olgan o'sha oilani naqadar mustahkamligini ko'rsatib o'tuvchi moddalar belgilanganligini ko'rishimiz mumkin. Bugungi kunda mana men tibbiyot xodimi sifatida albatta o'sha xalqimizning konstitutsiyaviy huquqlaridan kelib chiqqan holda aholiga ko'rsatilayotgan mana tibbiy xizmat sifatini yaxshilashda bugungi kunda mana tibbiyot xodimlariga yaratilgan shart-sharoitlar, ayniqsa mana 7 noyabr 2018 yilda o'sha 4007 sonli qarorning qabul qilinishi bu albatta o'sha tibbiyot xodimlari mehnatini har tomonlama rag'batlantirish ortida ham inson manfaatlari yotganligini ko'rishimiz mumkin. Biz bugungi kunda tibbiyot xodimlari albatta o'sha xalqning roziligini olishni o'zimizga bir asosiy mezon qilib olgan taqdirda o'z faoliyatimizni yanada bir mas'uliyatli va fidoilik bilan olib borsak, men o'ylaymanki, o'sha ko'zlagan maqsadimizga yetamiz. Katta rahmat. Darhaqiqat, konstitutsiyamiz bu baxtimiz qomusidir. Chunki unda avvalo inson manfaatlari, ya'ni bizning manfaatlarimiz aks etib turadi. Sizlarga katta rahmat, mazmunli suhbat uchun sog' bo'linglar. Bayram bilan hammani chiroyidan tabriklayman. Albatta, bunday go'zal yurtda biz san'atkorlar, qo'shiqchilar qo'shiq kuylamasak bo'lmaydi albatta. Biz o'zbekligimiz haqida qo'shiq qilganmiz. Biz o'zbekmiz degan ijozat bersanglar shu qo'shiqni kuylab bermoqchiman. Marhamat, bayram yana bir bora barchangizga muborak bo'lsin. O'zbekmiz, o'zbekmiz. Ko'ngli pok bir so'zdekmiz. Bir onadan tug'ilgan bir o'g'il, bir qizdekmiz. Biz o'zbekmiz, o'zbekmiz. Ko'ngli pok bir so'zdekmiz. Bir onadan tug'ilgan bir o'g'il, bir qizdekmiz.
Yiroq ketsa turnalar, ich etini tirnalar. Shunda yurtning sog'inchi xanjar bo'lib qiymalar. Chin so'zni qarshilarmiz, baham ko'rib neki bor. Sodda dil yaxshilarmiz, ko'ngli toza beg'urbon. Biz o'zbekmiz, o'zbekmiz, ko'ngli pok bir so'zlikmiz. Bir onadan tug'ilgan, bir o'g'il bir qizdekmiz. Biz o'zbekmiz, o'zbekmiz, ko'ngli pok bir so'zlikmiz. Bir onadan tug'ilgan, bir o'g'il bir qizdekmiz. Tunga ko'ylak yulduzlar sehrdan taraladi. Tinch totuvlik kunduzlar mehrdan yaraladi. Chin so'zni qarshilarmiz, baham ko'rib neki bor. Sodda dil yaxshilarmiz, ko'ngli toza beg'ubor. Biz o'zbekmiz, o'zbekmiz, ko'ngli pok bir so'zlikmiz. Bir onadan tug'ilgan, bir o'g'il bir qizdekmiz. Biz o'zbekmiz, o'zbekmiz, ko'ngli pok bir so'zlikmiz. Bir onadan tug'ilgan, bir o'g'il bir qizdekmiz. O'zbekmiz, ko'ngli pok bir so'zlikmiz. Bir onadan tug'ilgan, bir o'g'il bir qizdekmiz. Biz o'zbekmiz, o'zbekmiz, ko'ngli pok bir so'zlikmiz. Bir onadan tug'ilgan, bir o'g'il bir qizdekmiz. Azizlar, barchangizga yaxshi kayfiyat tilab, Didor Shirin dasturini davom ettiramiz. Ijodkorlar ayniqsa bayram kunlarida boshqacha ilhomlanadi, yangi ijod namunalarini taqdim etishadi. Shoirlarimiz yangi she'rlar yozishsa, qo'shiqchilarimiz, xonandalarimiz dildan jo'shib kuylashadi. Bugun davramizda mana shu bayram ko'rsatuvimizga atab o'zlarini ajoyib ashorlari bilan, kuy qo'shiqlari bilan tashrif buyurgan mehmonlarimiz, hurmatli ustozlar, ijodkorlar o'tirishibdi. Avvalambor xush kelibsiz, bayramlar muborak bo'lsin. Mana davramizda O'zbekiston xalq shoiri, davlat mukofoti sovrindori, otaxon yozuvchilarimizdan, shoirlarimizdan, adiblarimizdan Omon aka matchon o'tiribdilar. Ustoz, bayram sizga ham muborak bo'lsin. Shunaqa ajoyib kunlarda ko'rishib turganimizdan juda ham xursandmiz. Muhammad aka, endi bosh qomusimiz albatta mana shu hayotimizda ham o'z ta'sirini, o'zini bir ifodasini topgan desak, menimcha mubolag'a qilmagan bo'lamiz. Ayniqsa bu yilgi mana shu konstitutsiyamizni 26 yilligini juda ham katta bir bayramlar, tantanalar bilan kutib olsak arziydi. Chunki hayotimizda har bir inson ulkan o'zgarishlarni his qilyapti. 6 yoshimdan 10 sinfgacha maktab paxtaga chiqardik. Hozir mana bu yillar bironta maktab o'quvchisi paxta terimiga chiqqan yo'q. Bironta institut, universitet talabasi birontasi paxta terimiga chiqqan yo'q. Ular o'qish bilan band bo'ldi, ilm olish bilan band bo'ldi. Bu ham insonning huquqini kafolatlanishi, bu ham mana shu konstitutsiyamizni odamlarimiz o'z huquqini bilayotganligidan dalolat beradi. Hozir matbuotni oltin davri deyish mumkin. Matbuotni oltin davri. Avvallari bitta kitobni chiqarishingiz uchun 2 yillab turardingiz navbatda nashriyotni eshigini og'zida. Hozir kitobingizni bir haftada, bir oyda chiqarishingiz mumkin. Ya'ni so'z erkinligi. Odamlar o'z fikrlarini ochiqdan ochiq mana internetda yoki juda ko'p joylarda o'zining fikrini bemalol yozayapti, aytayapti. Bunaqa matbuotimizda oltin davr hech qachon bo'lmagan. Odamlar o'z huquqini yaxshi taniyapti, talab qila olayapti o'z huquqini. Bu ham men o'ylaymanki, konstitutsiyamizni
da yozilgan shu oltin harflar bilan yozilgan so'zlarga monand keladi. Konstitutsiyamiz mana qabul qilingani bu yil 26 yil bo'ldi. Mana shu biz qabul qilgan konstitutsiya jahonda eng ilg'or davlatlar konstitutsiyasidan bir yig'ilgan. Bu konstitutsiyada hamma sohaga oid o'zining fikrlari bor. Shuningdek, san'at sohasiga ham adabiyot sohasida ham ijodkorlarga ham juda ham keng imtiyozlar beriluvchi bir moddalar kiritilgan. Haqiqatan ham Muhammad aka, konstitutsiyamizda hech bir soha yoki hech bir yo'nalish e'tibordan chetda qolmagan. Bu ham mamlakatimiz bosh qomusini mukammalligidan nishona beradi-da. Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev mana shu yilda o'zida 2700 kishini af etdilar. Bu ham inson huquqlarini himoya qilish. Prezidentimizdan minnatdor bo'lishimiz kerak va mana shu xalqqa juda katta ishonch bildirganliklarini dalolati deb bilaman. Albatta, bularning barchasini ortida o'sha mamlakatimizda olib borilayotgan adolona siyosat yotadi. Tangrim, bir yurak ber, otash ber qaynoq. Mehru muhabbatim bilmasin poyon shu elni, shu xalqni alqab beadoq sev beshay. Har kun, har on, har qachon. Hech birimizni shu vatanga bo'lgan mehru muhabbat qalblarimizni tark etmasin. Omon aka ustoz, marhamat. Aziz do'stlar, aziz yurtdoshlar, hammalaringizni qutlug' ayyom bilan tabriklayman. Qutlug' bayram bilan va ko'nglimdan mana shunday bir gaplarni aytgim kelyaptiki, ochil ey gul, gul vaqting bo'ldi. Uyg'on ey dil, dil vaqting bo'ldi. Yetar ming bir kecha ertagi, tong sirlarin bil, vaqting bo'ldi. Noming aziz, o'zingga bek bo'l, el bo'l endi, el vaqting bo'ldi. Ogoh etar soat soz qismat, harakating qil, vaqting bo'ldi. Tilni qutqar tillar bandidan, tilga kirgin, til vaqting bo'ldi. O'zbekiston Halak burjiga yuragingni el, vaqting bo'ldi. Inshaalloh. Katta rahmat. Ushbu bayram bilan hammalarni tabriklayman. Respublikada mahalla faoliyati juda katta e'tibor berilyapti. Uzoq-uzoq qishloqlarda ham mahallalarning faoliyati aktivlashdi. Xuddi shunday bizni mahalla ham aktivlashgan. Biz juda ko'p ijodiy uchrashuvlar, tadbirlar o'tkazamiz. Xalqimiz manfaatdor bo'layapti bundan. Ma'naviy oziq olyapti. Demak, qomusimizda aks ettirilgan ma'lum bir moddalarga bo'ysungan holda biz ish olib boramiz. Men o'zi fizika, matematika fanlari nomzodi olimman. Lekin yozib turaman, qalam tebratib turaman. Ijodkorsiz. Ijodkorman. Yashang. Lekin shu ijodkorlik shu mana shu mustaqillik davrida yuzaga chiqdi va hozir 13 dan ortiq kitob nashr ettirdim. Yashang. Bu nimani natijasi? Bu so'z erkinligini, matbuot erkinligini natijasi va bu qomusimizning amaldagi isboti deb bilaman. Mana bugun ham men ijodkor sifatida bayram kuniga bag'ishlangan bir ijod namunasini olib kelganman. Anvarjon, shu siz o'zingiz o'qib bersangiz shuni, iltimos. Mana Hamjon aka aynan qomusimizni 26 yilligiga atab buyuk qomusimda baxtim deb she'r yozgan ekanlar. Hozir imkon qadar o'qib berishga harakat qilaman. Qadimiy yurtdirsan, ko'pga armonsan. Buyuk ajdodlarim qurgan oshyonsan. Tuprog'ing oltindir, ko'rkam makonsan. Poyingni o'paman, muqaddas yurtim. Buyuk qomusimda baxtimni ko'rdim. Ne-ne allomalar hikmat yaratgan, ma'rifatda nurli ziyo taratgan, ilmu fan ijodda dunyo qaratgan buyuklar onasi ey aziz yurtim. Buyuk qomusingda baxtimni ko'rdim. Kelajak avlodga tayanch bo'lgil deb, yaxshilarga doim suyanch bo'lgin deb, yomonlikka doim jirkanch bilgin deb bizni ulg'aytirding muqaddas yurtim. Buyuk qomusingda baxtimni ko'rdim. Hamidi niyati chin so'z aytmoqdir, yolg'on u ig'vodan mudom qaytmoqdir, halol u poklikda yashab o'tmoqdir, istiqlol nuridan muqaddas yurtim. Buyuk qomusingda baxtimni ko'rdim. Katta rahmat Hamjon aka.
Mana aziz yurtdoshlar, ko'rsatuvimizga ajratilgan vaqt ham sekin-asta o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Sizlar bilan xayrlashar ekanmiz. Yana bir bora barchamizga baxtimiz qomusi, O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi qabul qilingan kun muborak bo'lsin deymiz. Eslatib o'taman, dasturimizni poytaxtimizdagi muhtasham Ofarin tantanalar saroyidan olib bordik. Aziz yurtdoshlar, yana diydor shirinda diydorlashguncha omon bo'ling. Diydor shirin. Diydor shirin.